Davlatimiz rahbarining topshirig'i asosida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'ining sayyor qabullari poytaxt tumanlarida muntazam ravishda o'tkazilib, fuqarolarning masala, muammo va takliflari tinglanmoqda. O'tkazilayotgan xalq bilan muloqotlar davomida sektor rahbarlari, mas'ul idora, tashkilotlar vakillari ishtirok etmoqda. Olmazor tumanida o'tkazilgan sayyor qabul ham poytaxtliklar uchun foydali bo'ldi. 67 nafardan ziyod fuqaro qatnashgan muloqotda murojaatlar Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i va tuman hokimi tomonidan tinglandi. Har bir qilingan murojaat nazoratga olinib, ko'plab muammolar joyida hal qilindi. Hurmatli prezidentimiz topshirig'iga asosan mahallalarda ijtimoiy muhtoj oilalarni o'rganish davom etyapti. Mana menda 2 ta fuqaro aniqlandi. Ikkalasi ham nogironligi bor. Otasi ham, qizi ham, farzandi xotini ham nogiron bo'lganligi sababli ular bizga murojaat qildi moddiy yordam tomonidan. Endi dori-darmonlarga kichkina masalalarni biz o'zimiz joyida hal qilib berdik-da, endi kattaroq masalaga taqillik bo'lgani uchun sayyor qabulga yozildik, shunga keyin murojaat qildik. Mana hozir joyda shu narsalar qonuniy hal qilib berildi, ijobiy hal bo'ldi. Yaqin kunlarda shu moddiy yordamni ko'rsatamiz. Fuqarolar tomonidan qilingan murojaatlar asosan moddiy yordam, tibbiy muolaja, kommunal, ichki ishlar organlariga ishga kirish, mahalladagi muammolar va boshqa masalalar yuzasidan bo'ldi. Hech bir qabulga kelgan fuqaroning murojaati e'tiborsiz qolmadi. Sayyor qabul davomida tadbirkorlik faoliyatini boshlab, o'z-o'zini band qilmoqchi bo'lgan bir guruh olmazorliklarga tikuv mashinasi, turli maishiy texnikalar topshirildi. Dilovar opa tikuvchilik bilan shug'ullanadi. Sektor rahbariga murojaat qilib, tikuv mashinasi va foydalanish uchun kerak bo'ladigan jihozlar so'ragan edi. Uning murojaati ijobiy hal bo'lganini yuzida tabassum bilan ma'lum qildi. Yurtboshimizga rahmat, yurtboshimiz sog'-salomat yursinlar, yurtimiz tinch bo'lsin, hamisha osmonimiz musaffo bo'lsin. Güzel O'zbekistonimizga ko'z tegmasin. Shu O'zbekistonda yashab yuritganimdan xursandman. Bizani yo'qlab, shunchalik tikuv mashinalari bilan taqdirlandilar. Ana bizga xudo xolisa yurtimizga foydasi tegadigan kadrlar yetishtirib chiqaramiz. O'zimiz ham ishlaymiz xudo xolisa. Xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqqa xizmat qilish kerak tamoyili asosida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan poytaxt tumanlarida sayyor qabullar davom etmoqda.